Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Xudo xolasa biz Abreskaga kelganmiz, Zilyonni Abreskaga Namangandamiz do'stlar. Hozir sizlarga bir kesish usulini ko'rsatamiz, yozda qanaqa kesilishini do'stlar. Biz buni KGB usuliga o'tkazib, shunaqa qilib kesyapmiz. Yoshligida o'zimiz tarbiya qilyapmiz. Hozir bundan biz tanlab oladigan shoximiz 7 ta 8 ta shox. Hozir buni ichini ochib silelashtiramiz do'stlar. Ko'rsatasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana do'stlar, ko'rishlaring mumkin, silelashtirishni boshladik daraxtlarimizni. Mana liderlar qolyapti do'stlar, mana ko'raverasizlar bemalol. Buni men olib tashlayotgani mana 1, 2, mana 3 ta, 4, 5, 6, 7 ta shox qoldi do'stlar. Yana bir tomoniki mana biz yonga shox qoldirayotganimiz, mana bilsalaring, mana bitta lider bo'lsa, yonga shox qolyapti. Buni eskirib, nima bo'lgandan keyin mana holatga aylantirib qo'yish mumkin do'stlar. Endi mana past tomonni tushundilaring, tepa tomonni ko'rsataman. Mana tepa tomoni 1, 2, 3 ta shox. 3 ta shoxni mana yerga mana palis qilib qo'yamiz mana. Palisni ko'rib olinglar, 1 sm palis bu. Mana yakkalab chiqyapmiz. Uje mana bunday pastdan bo'lib chiqyapti. Yana bir gap bor, mana tepa tarafini ko'rsating, mana shu zontik deyiladi mana. Shu zontiklarni terib olish kerak shu holatda. Buni ham hozir nimasini aytaman sizlarga do'stlar. Mana terilyapti. Bakovoy deydi buni. Shu daraxtlarning ustidagi bakovoy. Endi biz buni olishdan maqsad nima do'stlar? Olsak, mana shu tanasiga meva toshiydi, tanasida meva qiladi. Yana bitta savol bor. Mana bu shoxlar chiydigan joyiga mana ko'rishlaring mumkin. Bularning 3 holatidan 10 sm dan past qo'ygan holatini qoldirish mumkin. Undan yuqorisini kesish kerak. Qoldirilgani mevaga yaxshiroq o'tiradi, kesilgani ham sal to'xtabroq o'sadi do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Bu holatini ham ko'rsating. Mana mashinada ham shu holat, mana bitta qoldiryapmiz zamin shoxini, bitta bu tomoniga palis qildik. Mana ikkitalik qolyapti. Ko'rishlaring mumkin do'stlar, mana. Uje hali KGB usuliga o'tyapti daraxtimiz avtomatik. Biz buni xalib kesib, bu holatda qilib kesib shoxlatmayapmiz-da, shundan 7 ta 8 ta shox tanlab olib qo'yilyapti do'stlar. Uchidan kesmayapmiz. Bu tomonda ham mana shu holat. Mana 1, 2, 3 tomoniga kelyapmiz do'stlar. Bittasi ko'proq. Bittani bu holatda qilib palis beramiz. Mana ko'rsating. Bu mana palis bo'ldi. Bu yakka lider ketdi mana tepaga. Buni ham mana shu holatda mana zontigini olamiz do'stlar. Zontig deydi, bakovoy deydi. Do'stlar, mana shu shoxlarimizni tanlab oldik. Nar tomonni ham kesib, qisqaroq video qilaylik deyapmiz. Nar tomonlarni ham kesib, xuddi shu holatda bo'ladi. Mana bu bitgan holati mana ko'rsating. Mana yakkala 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta yakka lider qilib tanlab olyapmiz-da. Shu xudo xolasa mana shunday tanasiga mevani qaytarish bo'ladi do'stlar, ko'ring. Tanaga yaqinroq mevalari do'stim yirikroq bo'ladi, kalibri kattaroq, kasallanmaydi. Dori sepilganda ham tiniq tegadi. Shuning uchun shunaqa qilib KGB usuliga o'tkazyapmiz do'stlar, mana. Ko'rishlaring mumkin. Endi buni xudo xolasa tepa tarafini avgust oylarida bitta 2,5 ga qo'yib tekizlaymiz. Tekiz bo'lgandan keyin o'smaydi, mana shu bo'yida qoladi. KGB usuli bu. O'zimizni Silneros o'riklar bular. Hali tayligi ham o'zimizni mahalliy sort, tepa tarafi ham. Yonini aylantirib ko'rsating do'stlar. Buni ko'ryapsizlar do'stlar. Bu tomoniga ana kesayotgan daraxtimizga qaytsak, bunga mana yakka lider qilib qo'yapmiz mana. Buni maytdan kesmayapmiz, yakka lider deymiz buni. Mana do'stlar. Daraxtni holatiga qarab 10 ta 15 tagacha qo'ysa bo'laveradi do'stlar, daraxt holatiga qarab. Har bittasi kichkina bo'ladi daraxt, bog'larda katta bo'ladi, shox yetarli bo'lmaydi. Yetarli bo'lmagan shoxini bahorda tekizlash mumkin. Hozirgi holatda sharoitiga qarab mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta qo'ydik. Mana ustol vazifasida yon shoxlari qolyapti. Ular hisobda yo'q shoxlar. Bu keyingi yilga hisob qilsak bo'laveradi do'stlar. Ko'rdilaring, KGB usulida kesilishini mana o'riklarimizni, xudo xolasa, bu o'riklarimiz nomi Samural deydi. Erta pishar o'rik. Rasal eksport bob 20-25 ming so'm sotiladigan o'riklar. Bu yil video qilinmadik, shu pishganda o'sha holatida rosa meva bo'ladi. Biz mevadan keyin o'zi kesishni boshladik do'stlar. Kimga videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosasizlar do'stlar. Kimga shunaqa xizmat bo'lsa, shunaqa bog'i bo'lsa,
mana shu holatda qilib kesgan maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Balanddan bo'lib ketmaydi, bir xil tekislikda bo'ladi do'stlar. Kimga video yoqqan bo'lsa bitta like bosasizlar do'stlar. Do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Rahmat, sog' bo'ling.